Ota-onasi gapirganda tez jahli chiqib oladigan, lekin boshqalarni oldida sokin, vazmin bo'ladigan odamlar, bular noshukur yoki yomon farzandlar emas. Bular yillar davomida shakllangan stressli reaksiya. Bolani agarda his-tuyg'ulari ko'p e'tiborga olinmasa, ko'p tanqid qilinsa, kamroq tinglangan oilalarda katta bo'lgan bo'lsa, bu bolada nerv tizimi doimo tayyor turishga o'rganadi. Aynan shu uchun ham bunaqa inson do'stlarini oldida, begonalarni oldida sabrli bo'lishi mumkin. Lekin yaqinlari bilan gaplashganda ular judayam tez charchaydi va judayam tez jahli chiqadi. Sababi bo'lsa, yillar davomida aytilmagan minglab gaplar, judayam ko'p eshitilgan tanqidlar, janjallardan qochish uchun удобный bo'lishga urinishlardir. Miya bularni hammasini eslab qoladi. Tashqaridan hammasi tinch ko'rinsa ham, tanadagi go'yo eski jarohatlar haligacha ochiqdek reaksiya beradi. Agarda ota-ona yana o'sha tanish ohangda gapirganda, сразу eski mexanizmlar ishga tushadi. Asabiylashish, ichki taranglik, ketib qolish yoki gapni kesib tashlash istagi paydo bo'ladi. Bu mehrsizlik emas. Bu shunchaki charchoq. Har doim yaxshi inson bo'lishdan charchash, ko'rinmagan, kam eshitilgan joyda o'zini majburlashdan orttirilgan charchoq hisoblanadi. Shu uchun ham ota-onasi bilan kam gaplashadigan odamlar shafqatsiz yoki mehrsiz emas. Ular shunchaki o'zlari ba'zir yaratilgan ichki tinchlikni himoya qilishmoqda degani. Aynan mana shu video 2 milliontadan ortiq просмотр va 100 mingdan ortiq insonlar mana shu mavzu bo'yicha video darslik so'raganligi uchun man YouTube kanalimda video darslik chiqardim. Aynan video darslikni olish uchun kommentariyda "dars" so'zini yozib qoldiring yoki шапка profildagi Telegram akkauntim orqali bemalol o'tib olishingiz mumkin. YouTube kanalimga obuna bo'lishni unutmang, chunki har hafta mana shunaqa global mavzular bo'yicha video darslik chiqarib boraman.